Kvadratga ichki chizilgan aylananing uzunligi 12 pi ga teng bo'lsa, kvadratning perimetrini toping. Mana shunday qilib kvadratga aylana ichki chizilgan aylana uzunligi 12 ga teng kvadratning perimetrini topish. Aylana uzunligi mana kvadratga aylana ichki chizilgan aylana uzunligi 12 pi ga teng kvadratning perimetrini toping. P'ni topamiz. Aylana uzunligi uchun biz quyidagi formulani bilamiz. Keliklar aylananing radiusi kvadratga ichki chizilgan aylananing radiusi r ga teng bo'lsin, kichik r bilan belgilaylik. Bu holda aylananing uzunligi 2 pi r ga teng. Masalan, shartiga ko'ra aylana uzunligi 12 pi ga teng. Mana bu 12 pi ga teng ekanidan foydalanamiz. Bu yerdan biz radiusini topishimiz mumkin. 2 pi ga bo'lib yuboradigan bo'lsak, pi bilan pi qisqarib ketadi, r teng 6 ekani kelib chiqadi. Demak, kvadratga ichki chizilgan aylana radiusi 6 ga teng ekan. Endi kvadratning tomonini topamiz. Kvadratning tomoni a bilan belgilaylik. Radiusdan 2 marta katta bo'ladi. 2r. Ya'ni kvadratning tomoni unga ichki chizilgan aylana radiusidan 2 marta katta bo'lgani uchun bu yerdan biz a ni topamiz. 2 ko'paytiruv 6 teng 12. Shunday qilib kvadratning tomoni 12 ga teng ekan. Endi kvadratning perimetrini topamiz. Kvadratning perimetri barcha tomonlari uzunliklari yig'indisi, hamma tomoni teng, shu sababli 4 a ga teng bo'ladi. 4 ko'paytiruv a 12 ga teng 48. Shunday qilib, kvadratning perimetri 48 ga teng ekan.